Shuning uchun aytadi, hayotingizda muammo bormi? Bormi? Aslida muammo yo'q. Hech qanaqa muammo yo'q. Muammoga qarashingizni o'zi muammo. Tasavvur qiling. Bir muammo ikki boshga tushdi. Sizda ham shu muammo, do'stingizda ham shu muammo. Ammo do'stingiz kulib yuribdi. Sizni biznesingiz, sizda ham biznesingiz bankrot bo'lsa, sizda ham biznesingiz bankrot bo'ldi. Siz aytasiz, "Oh, bankrot bo'ldim. Endi nima qilaman? Qanday qilaman? Nima bo'ladi?" deysiz. Lekin do'stingiz aytadilar, "Zato dars oldim. Xatom qayerdaligini bildim. Endi narsaga ishlamayman. Hech kimga ishonmayman. Qarzga bermayman. Reklamani zo'r qilaman. Zato yangi darsni oldim. Muhimi sog'ligim bor." dedi. Ikki xil qarash. Bir vaziyatga ikki xil qarash. Shuning uchun biz insonlarda nima azob beradi? O'sha vaziyatga bo'lgan qarashimiz azob beradi. O'sha muammoga bo'lgan qarashimiz azob beradi. Bolangizni sho'xligini ko'rasiz, sog'ligini ko'rmaysiz. Bolangizni tarbiyasizligini aytasiz, borligini ko'rmaysiz. Aytmaysiz kimdir tirnoqqa zo'rdi. Ayolingiz unchalik chiroyli emasligini ko'rasiz. Ammo xizmatingizni qilayotganini ko'zingizga ko'rinmaydi. Sog'lik biror joyingiz og'riyotganligi ko'rinadi ko'zingizga, ammo qolgan sog' joyingiz sizni inobatga olmaysiz. Mana shu narsadan jahlim chiqadi. Nima uchun odamlar ko'zi yaxshi ko'rmasligidan noliydi-yu, lekin ko'zi ko'rayotganiga shukr qilmaydi.